Qozoq poeziyasining inju marjonlari Qozog'iston poytaxtida Qozoq poeziyasi antologiyasi taqdimoti bo'lib o'tdi. Unga Maqjan Jumabayev, Muqag'ali Maqatayev, Ilyas Jansug'urov, Uljas Sulaymonov va boshqa ular kabi mashhur va taniqli hamyurtlarimiz asarlari kiritilgan. Jami 1000 nusxada chop etilgan bu to'plam ma'naviy yangilanish dasturi doirasida dunyoga keldi. Негізі осы идеяның барлығы президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзінің аузынан шығып, өзінің идеясы. Соған байланысты топ құрылды. Алдымен бір 30 шақты. Bu g'oya prezident Qosim-Jomart To'qayevga tegishli. Uning topshirig'iga ko'ra to'plamni yaratishga kirishdik. Qisqa muddatda ishchi guruh tuzildi. Avvaliga 30 muallif asarlari taklif qilindi. Davlat rahbari ular orasidan 13 tasini ajratib oldi. Umuman olganda eng avval birinchi navbatda qozoq poeziyasi shoh supasida turgan Maqjan Jumabayev, Qosim Amanjulov va Muqag'ali Maqatayev ismi sharifi aytildi. Shuningdek ro'yxatga Uljas Sulaymonov va Muxtor Shoxonov nomi kiritildi. To'plamdagi shoirlarning 11 nafari afsuski oramizda yo'q. Sol negizi 11 ömürden ötüp ketken aqındar. Sosun 2 aqın qazır közü tiri Qudayğa şükür Oljas benen Muxtar Shoxonov qosıldı. Taqdimot marosimida Qozog'istonning yetakchi nashriyotlari vakillari, Qozog'iston yozuvchilari uyushmasi a'zolari, adabiyotchilar, shuningdek taniqli fan san'at arboblari ishtirok etdi. Sam podbor osuchlena s xoroshim vkusim. To'plamga tanlab olganlarning dida yaxshiligi sezilib turibdi. O'ylaymanki, undan yaxshi tarjima uchun asos sifatida foydalanish mumkin. Poeziyamizning eng yaxshi asarlari boshqa tillarga o'girish uchun tarjimonlarga taqdim etishga tanlab olingandek tuyuldi. Men barchamizda bo'lgani kabi bu jarayon tobora kengayib borishiga, chuqurlashishiga davom etishiga umid qilaman. She'riyatimiz bugungi o'quvchilar, kelajak avlod qarshisida ro'y-rost qadroslashini istayman. Zero buyuk va sermazmun poeziya asrlar qaridan bugungi kungacha bo'lgan avlodlarni bog'lovchi rishtalardan biri. Ekspertlar aytishicha, qozoq poeziyasini targ'ib qilish va ommalashtirish milliy o'zlikni qaror toptirish, madaniyatlararo muloqotni rivojlantirish va mamlakatimizning jahon hamjamiyatidagi ma'naviy imijini mustahkamlashga xizmat qiladi.